Horoz cengi tayyor. Yet adı. Ay, menge kara, hura cinnisi, yine hurazini aldı demesen ha? Yırtalıpken keç keç açıp ne aldı desen? Menge kara, ana o yerini çi yakşılıp çöp koyun, kotup gitti. Ha, huraz güne uysun. Menü kapım senge bir pul bop kaldı ha? Hop, anacan. Bir parça yer bulsa, hazır şükrat geledi, ikelemiz çöp koyamız. Ha, arzuma gen joy. Çöp koymasın. Bugünden komasın, içtik koygun. Bu olmasa, hurazini soyup şorva kılıp içemem. Hatırcan bulayım. Hop bop dedim ki hazır şükrat geledi. Bir pasta çöp taşıyımız. He çöp koygin. Eğer çöpmesin hurazini kellesini çöpemem. Menden korasan. He çöp koygin yakşılıp. He vurguldum. Gördüğü mü? İskender! Hazır. Hey! Şükrat Allah. Haliyem tayyormuş musun? Ozu oyunga varamız mı? Kulas yanam, şu oyun iş bugün bizi de kısa gidime böyle de. Kanak oyunu. Yer çapış oyunu. Yer çapış oyunu? Hı hı. Bo'ladi. Kechki shu ahvol. Shu yerni chopamiz-u, osh og'rimizdan qutulamiz. Shu ham qo'yilmagan yer, hamma yoq qot yotibdi. Birpasda bo'lamiz. Men o'ylagandan sal yumshoqroq ekan. Yaxshi. Hamun yerlarim qotib ketgan. Undan ko'ra asfalt chopganimizda osonroq bo'lardi. Ishni tezroq tugatardik. Tezroq tugatib nima qildik? Sekin-sekin damolib-damolib chopaveramiz. Nima, u yoq-bu yoqqa shoshayapsanmi? Tezroq tugatganimizda o'yin ko'rgani bo'larmidik. Jo'ra maqtagan xo'rozini o'ynarmish. Senga kim aytdi? Yugurdaylardan biri aytdi. Bunda tezroq chop. Tezroq ishni tugataylik. Tag'a akang xapoli yurmasin. U meni akam emas. Hop, hop, hop. Voy, voy. Bir gap gapira bo'lmaydi, yonib ketasan. Hop, bo'pti. Qo'l chop tezroq. Shunda akang bo'lsa. Nimasi yomon? Yana boshlayapsanmi? Ha? Hammani ko'zi bizda. Xo'rozlar qolib, tegalar ham hayratda. Bu yangilik emas. Doim shunday bo'lgan va doim shunday bo'lib qoladi. Nargi xo'rozam baloy ekan. Bitta kalta esa ikkita qaytaryapti. Baloy ekan. Unda sen nargi xo'rozdan chiq. Hisob 10 mingi bor. Yana kim chiqadi? Sen bana doğru çıldık.
Hadi pul tike verme. Pul meniki. Men o'zim bilaman. Xorazimga ishonaman. Axtayin xoraz shumi? Bir pas tog'da oshirib qoldik hansira. Ha. Lekin zo'r ekan jonivor. Ey. Nimasi zo'r? 5-6 kaltaga bittani zo'r qaytaryapti. Uni ham aran qaytaryapti. Xorazda charchoq bor ekan. Lekin 5-6 kaltaga bitta javob qilyapti-yu. Nargi xorazni muvozanatdan chiqarib yuboryapti. E'tibor berib qaragin. Hop. Xorazda charchoq bor ekan-da, jonivor uvol bo'pti. Axtagan yaxshimi? Namuchi millata itvacha. Yutqassa o'zini ham yomon qilaman. Hech bunaqa holatga tushmagandik. Hali hech qanaqa holatga tushganimiz yo'q. Sharaf, anu itvachani olib chiq. Biz yutqazdik. Zaksga bo'ladigan bo'ldi. Qilgan mehnatimga ham, bergan ovqatimga ham achinmayman. Obro'yimga achinaman. Sharmanda qilding mana. Mana. Ma. Jo'raka, jo'raka. Shu jonivorni tepmang. Undan ko'ra so'yiling aka. Endi nima qilishimni o'zim bilaman, tushundingmi? Aql o'rgatma. Bir narsaga kelishdik aka. Kesa 4 kilo 5 kilo keladi. Men sizga chi 5 kilo go'shtni pulni beraman. Go'shtni ham menga harom. Shu xorozni menga bering aka. Ol shu axlat senga. Shuhrat ko'tar, hisob. Pulni ol, qarzingni berib yuborasan. Hayda ketdik. Ahvolni qara, zo'rqa nafas olyapti. Kechkisi yo'q, men o'ziga keltirib olaman. Qan qilishga yaramaydi baribir. Ha, hali o'zing ko'rasan. O'zing qara. Bu yutkizgani yo'q. Faqat kuchi yetmadi xolos. Nima qilasan buni olib? O'lib qolsa nima bo'ladi? O'lmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aralashma. Indamay qo'y. Sekin, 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 chim-chim, xoroz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir, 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 hozir. Shh, o'zimni seni sotib qo'yaman. Qani? Iskandar? O'y, bu yerda nima qilyapsan, bola? Voy, kech bo'lganda nimani ko'tarib kelding? Arzimagan narsa, ona. Xoroz. Xoroz? Voy, tavba. Bu yerdagi boshqa xoroz yetmasmidi? Yana boshqa olib keldingmi? Tavba qildim, xudoyim. Ona, onam, rahmim kelganidan olib keldim. Mazasi yo'q ekan, kasal xoroz. A, kasal bo'lsa, kasalxonaga olib bor. Bizning uyimiz nima, kasalxonamidi? 3-4 kun parvarish qilib turib, boqib salvoziga keltirib qo'y, Shuhratga berib yuboraman. Xotirjam bo'ling. Onam? Yo'q, Shuhratni hamchi olib kelib xoroziing bilan birga qo'shib davolatgin. Uni ham ancha tomi ketib qolgan. Senga o'xshagan xoroz jinnisi. Ey, tavba qildim. Kech qurunda ham tishli yo'q, ha? Ey, xoroziinglar qursin. Sen o'lib qoladigan eding. Qancha o'ziga kelib qolgan.
Bilesen ki benim oğla çakılışım mı? Uzun mu koruvayım mı? Kiyinge hapta kapı çıkalımız. Anca tabuğa kip koyan. Kosteymasını yakışı. Sevine uçucaydı konuşacağımız. Ha, Zahir. Men keti yapman. Ayım geyitki hava duramasınlar. Hop mu? Ha, yana koruz oyunge mi? Şş, sakin. Ben kara. Eğer etken mi kısayın? Bugün iş yakışı bulsa. Bir de telefonu ver ama. Uzun gizlikten o birazsa. Buldu gel yok. Ha şuna kaçsa. Şunu bırak olay. Yeah. Onu yan ayağını Osman'dan kırıyla şunu yokuşatıp. Memmez. Bana bu. Bir aylanıp geliydi. Uzun iz kıldıyız ki. Boptu boptu boptu. Topalan kapıların. Ben yıkara. Ana üydeki horoz var o. Onu kata giden çıkarıp koy var. Yürüsün. Ana kesel horoz var o. Uşenge su verip koyuyorlar. Şun değil mi? Ana o kesel horoziz var ki. Anca uzun gekip koptu. Hayt kelime kılarin. Boptu. Ayım diye indemeyi koy orgun. Topalan kımaların. Hop hop. Yaşı barıp geleyim. Kanı katıra uşaçı. Hop dedim ki. Ben sen gittim. Sekir rak haydadır. Oziz ki. Ana yendi gap işte oldu. Oğul bala tempo. Canım canım. Ama o Filip'in korazı mı da bu? Uzun bakkam. Canım. Aşın akıl tempo da takıdan tempo takıdan. Canım. Canım am. Mahallanın 5000'i var 5000'i. Nasıl mı yabar maç? 5000'i var mahallatın. Nasıl mı yabar? Geliştik. Ne o kebi aşın mı yabar? Kelişe sen mi? Anaydı. Geliştik bu. Beş bin yuvar taşa beşçe. Aa boktu on bin yuvar madan. Beş bin bir var. Beş bin yuvar maç korası. Beş bin yuvar taşa beşçe oğlum Allah. Ya geliştik yok takan geliştik. Yut kızı yüke beş bin yuvar. Yine kim çıkadı? Beş bin yuvar. Darınca lanet 5000. Tog'a, hammasini o'zingiz yevermang, xorozga ham berish kerak edi. Nima? Men qachon yebsam bilan xoroz quruq qoldilaring? Ha? Hozir mashini kerak bo'lsa soyib, qozonga bosib pishiriman. Ol xorozni, ol shu rangingga sana. Malahat. Malahat.
qilamiz. Zoyir! Zoyir! Labbay aka. Qayerda yuribsan? Men do'konga chiqib ketdim. Qaramaysanman bularga? Ye. Abotda bor. Meni nima aybim bor? Xo'rozlar ham jonga tegdi. Senga kuch kerak bo'ladi. Ol. Yaxshi. Ol. Tuman, tuman. Ol. Jangga tayyormisan, tuman? Ha? Yaxshi. Yaxshi. Hacha. Yura qol. Bugungi yetadi tuman. Sanam dam ol. Har holda meni uyaltirib qo'ymaysan, o'g'il bola. Tuman deyapsanmi? Ha? Qayoqdagi ism bilan topib yurasan? Tumanmish. Bu xorozni ayrim bir xislatlarini mendan oldingi egalari ko'ra bilmagan. Qanaqa xislat? Tumanda shuni sen ko'ra olmaysan-ku. Xo'sh. Shuni singari. Men buni payqab oldim. Shuning uchun ismini Tuman deb qo'ydim. Sizga kelganda tuman tarqabdi-da. Shunaqa desa ham bo'ladi. Yo senga yoqmadimi? Menga yaxshi xo'roz bo'lsa bo'ldi. Menga desa bulutmi, bo'ronmi qo'yavermaysanmi? Xo'rozim yaxshi, ko'z tegmasin. Ko'rinib turibdi. Hozir senga bitta zo'rnasi ko'rsataman. Qarab tur. Aqlli xo'roz. Qani tuman? Bitta o'pib qo'ychi. Qani? Qoyil, qoyil. Rosa tarbiyalabsan-a buni. Yana kelin ko'rib qolib ikalamizni qo'y yurmasin. Tumaning yaxshiroq bo'ladi-ya. Nafasingni siqqil. Hazillashdim. Yaxshi, yaxshi. Bu xo'rozing hech narsa emas, meni xo'rozimni oldida. Meni xo'rozimni shunday xislati borki, boshqa xo'rozlardan tubdan farq qiladi. Qanaqa xislatlari bor ekan xo'rozingizni? Bu xo'roz juda iste'dodli xo'roz. Endi musiqali tanaffus, Makka jo'xori raqsini tomosha qilasiz. Qani? Ha, yomon emas. Pa-pa-pa-pa. O'zimda o'zim, xuddi o'zimga o'xshaydi. Qoyil. Ha? Hayt, bo'shashma. Tuman, uni ko'ryapsanmi?
boy, xo'roz mana bunaqa bo'ladi. Hoy, lekin kech ketdingmi? O'zing o'rgatding buni? Ha. Ya, ana ikkovini qara. Bizni sharmanda qilgan xo'roz emas bu. Xuddi o'sha o'tgan oyda yegan xo'roz o'sha. Oke. Men seni tuppa tuzuk odam desam, sen g'ir jinni ekansan-ku. Bu nima deganingiz aka? Uke, xo'roz kerak deganingizda yaxshi xo'roz berardim. Rahmat aka. Lekin bundan yaxshi xo'roz bera olmasiz baribir. Yo'q. Eshitdim. Senga shu ham bo'laveradi. Xo'rozini ro'para qilgan zora yuragi betlamay o'ynamasin. Yaxshi. Atma, bo'sh kelma, bo'sh kelma, bo'sh kelma, tuman, bo'sh kelma, bo'sh kelma. Bu o'yindan keyin ikkala jinni umuman xo'roz boqolmaydigan bo'ladi. Xo'roz yada tursin, kaptar ham boqolmaydi endi u. Bugun yutadigan pullarimni senga beraman. Men mazza qilib kulsam bo'ldi. Yo'q, yo'q. Qaltaylarga film qochardi. Xo'roz boqishni bilasan. Sanga nima degan edim? Alla kimlarning nafasi ichiga tushib ketdi. Ha, indamay qo'yor, qo'yor. Yashab ortman. Jo'raka 20 ming berib turing, ana ularga. Sendan qarzim bormi? Cho'ntakka pul solib chiqish kerak edi. O'zingiz aytdingiz-ku, o'zi yetarli bo'lib turibman. Men bilan hisoblashing aka. Hozir olasan, olasan pullaringni. Ey pul ko'rmaganlar. Xo'rozga tuxumini berib qo'ydingizmi? Voy, Iskandar aka, ismimdan chiqib qopti. Hozir berib qo'yaman. Nima? Ismimdan chiqib qopti? Ya kallang joydami sani? Ama bu ham kallang joydami sani? Nega sendan chiqadi? Baqirmang, Iskandar aka, hozir berib qo'yaman dedim-u. Ya nega baqirmayman, ha? Ey, kalla bo'lsa esdan chiqmaydi, parosat bo'lsa. Mana bu bo'yningdagilar, mablar, mablar. Mana bu hammasi, mana bu qo'lingdagilar, mablar. Qayerdan kelyapti? Baqirmang. Hozir qaynatib, tuxumni bir zumda berib qo'yaman. Ye, hali qaynatilmagan hammi? O, tovuq miya, nech marta aytganman senga? 4 ta 5 ta tuxum doim qaynatilgan tursin deb aytganmanmi? Aytganmanmi deyapman senga? Hozir berib qo'yaman, baqirmang. Ya, bor ko'zimga ko'rinma. Iskandar aka. Bor ko'zimga, ol qo'lingni, ko'zimga ko'rinma dedim senga.
asabimi buzib. Ol qo'lingni dedim senga. Tort qo'lingni dedim. Bo'ldi. Kema bor. Yomasini rasvo qildi. Uf. Oldiga olib kirib yotqizmagani qoldi xolos shu xorozni. Jonimga tegdi. Endi yarim kechasi xorozga tuxum qaynatishim qoluvdi. Janoblar, men Xoraz. Sen uch. Pulini kelishsak bo'ldi. Lubay Xorazga o'yin. Xo'sh, tuman. O'zingni ko'rsatadigan vaqt keldi. Jangga tayyormisan? Esing joyidami? Xorazning kattaligini ko'ryapsanmi? Ahmoqlik qilma. Xoraz meniki. Men tumanga ishonaman. Qo'rqayotgan bo'lsang, bor ketishing mumkin. Aqling yig'o. Qarab o'tirganlarga biron ta'sir aralashmayapti. Chiqmayapti-ku maydonga. Qo'ysang-chi. Ozgina sabr qil, boshqa xorazlar chiqib, o'shani qo'yamiz. Men aynan mana shu zo'r deyotgan xorazga o'ynayman. Ne bilganingni qil. Aka! Ana shu xorazingizga mos xoraz bor. Ya qoyil. Men sizga qoyil. O'ziga Xorazga ishonadiganlar bor ekan-ku mana. Uka, moyonasini kelishsak, qancha bo'ladi bu yoqda? Siz nech pul desangiz, o'shanga biz tayyormiz. Ya qoyilman sizga, umuman qoyilman sizga. Uchinchi marta qoyil. Esing joyidami, u so'raydigan pul yo'q-ku bizda. Indama, bizga mehmonlarning o'zini puli yetadi. Mardonjon, siz Xorazni jangga tayyorlab, o'yinni boshlayvering. Men ukam bilan moyonasini kelishib olsam. Qani uka? Shurat, Xorazni jangga tayyorla. Yuring aka. Bola paqari shashdi baland-ku. Ha. Hozir ko'rasiz, sovug'ini ham yeydi. Sovug'i ham gapmi, muzdagini ham qo'shib yeydi. Asosan oyog'iga sep. Yaxshi jonivor, yaxshi. Yaxshi, bu torcha, torcha. Boshqachma. Qoyil marika. Rahmat. Rahmat. 4-chi marta qoyil. Rahmat. Xorozingizga alohida qoyilmizda. Oxiri. Bu 5-inchisi. 5-inchisiga ham qoyilmiz. Rahmat. Sizga ham hayron qolaylikmi? Yo'qmi? Kerak emas. Hapshiq bu haromini. Qiziqlay.
kanatını, ayaklarını bağlayıp itti aldığı taşla. Kara, akarım az koç patlıyor. Koya ver, tuman. Mehmanların horazın neç pülge naklaşken eken? 3000 tökige, vermegen eken. 53.000 senga qimmatli qiladi aka. Tumanning narxini 5.000 kokiga ko'taringlar. Sotarmidim? Sotadi. Bunaqa pulni hali ko'rmaganman. Bugun tuman nafaqat xorazlarni, balki egalarini ham yuragini yutib yubordi. Yaxshimisiz? Ey, yutuqlar muborak bo'lsin, Xormang aka. Rahmat. O'zingizlarga ham bo'lsin. Mabodo xorazlaring sotilmaydimi? Xohlasanglar, bo'ladigan narxni aytaman. 5000 ko'kiga. Nima deysizlar? Birodar, xoroz sotilmaydi. Yo, yo. 5000 yomon narxmi? Birodar, xoroz sotilmaydi dedim sizga. Bu bebaho xoroz. Shurat, xoroz ko'tar. Aka, yo, yo. Kelishamiz xohlasangiz. Aka, to'xtang. Sen o'zing kelib ko'rishing kerak edi. Qayoqlarda yuribsan, bilmayman. Ya, shunaqa o'yin bo'ldi. O'tirgan odamlar ham hayratda qoldi. 20 daqiqaga o'pargani yo'q jonivorni. 10 daqiqaning ichida ko'zini oqizib tashadi. Ikkala ko'zini ham qo'rqib yubordi. Tumshug'laricha sindirib tashadi. Orqa miyasidan 20-chi daqiqada shunaqa urdi. Xoroz jonivor yo'lini yo'qotib qo'yib, "Dad!" dedi. O'tirganlar ham baqirib yubordi. Menimcha so'ylab ham ketdi shekilliga u xoroz. Chunki odam bo'ladigan holga kelgani yo'q-da. Shunaqa yomon urdi. Kelib ko'rishing kerak edi-da. Hay mayli, xorazim omon bo'lsa haliga unaqa o'yinlarni ko'pini ko'rasan. Yaxshi. Rahmat. Rahmat. Ertaga ko'rishamiz. Hay bolam. Gaplaringni eshitib qo'rqib ketyapman, bolam. Nimalar deyapsan? Nega qo'rqasiz, oyijon? Nega qo'rqasiz? Voy, sindirdi deysanmi? Axir, menga qaragin. U ham xudoni bir jonivori. Unga ham bir marta biznikiga o'xshagan umr beradi. Jonim o'g'lim. Unaqa demagin o'g'lim, xoroz urushtirmagin. Ularning ham joni bor. Xudoning g'azabi keladi. Oyi. Ular shunaqa jonivor. Men urushtirmasam, o'zlari ham urushaveradi. Ha, o'zi urushsa urushar. Sen urushtirmagin, jon o'g'lim. Seni qarg'aydi. Jon bolam, eshitib qo'ygin, bilib qo'ygin. Qarg'aydi. Tumanmi? O'zimi xorozim, meni o'zimi qarg'aydimi, oyi? Sani xo'rozing o'zingni qarg'amasa, o'sha urib mayib qilgan haligi xo'rozlar bor-ku, o'shalar qarg'aydi. Meni kunim boshingga tushsin, sen ham ko'r bo'gin deydi. Burning sinsin deydi, hamma yering qonasin deydi, jon o'g'lim. Qachon senga aql kiradi, jon bolam? Qadib gapiraveramanmi senga, jon o'g'lim? Axir aytyapsan-ku, ko'r qilib qo'ydi deyapsan-ku. Bo'pti. Qo'ying endi, oyijon. Bo'pti. Urushtirmayman. Shu kerakmi sizga? Bo'ldi. So'z berasan, jon bolam. So'z berasanmi, jon o'g'lim? Onagining urg'isi. Urushtirmayman. So'z beraman. Shumi? Bo'ldimi? Bo'ldimi? Qarg'aydi-da, jonim bolam. Faqat bitta shartim bor. Yana qanaqa shart, jon o'g'lim? O'zi yaxshi bilasiz. Bolaligimdan shu parandalarni yaxshi ko'raman. Xorozi yaxshi urushtirish yo'q. Uyda parvarishlab boqaman. Bo'ldi. Shumi? Shu. Mayli, boqsang boqaver. Faqat urushtirmagin, jonim bolam. Faqat yig'lamang, bo'ldi, bo'ldi, oyi. Yig'lamang. Hozir. Hamma yoqda duv-duv gap. Tinchlikmi? Ha, kayfiyating yo'q. Ha, yo, arzimagan narsalar. Nima shuni aytgan keldingmi? Yo'q. Ana, jo'ra jo'natgandi. Seni so'rayapti. Jo'ra? Ha? Nima ishi bor ekan? Bir kelib ketsin. Yangi xoroz olgan ekan, oyog'i oqsayotganmish. O'shani ko'rib bersin deydi. Xohlasang birga boramiz.
Mani qo'rqyapti deb o'ylayapsanmi? Uyda bo'lib tursin, kechki payt o'tib boraman, aytib qo'y akanga. Akam? Men akam emas. Men akam emas u. Assalomu alaykum. Ke, xush kelibsan, o'tir. Rahmat. Bu deyman, xorazing yutaverib, puling ko'payib, menda ekanlaringni unutvordingmi? Yo, unaqa demang, aka. Sizda insonni esdan chiqarib bo'lar ekanmi? Shunaqa degan. Navbatdagi g'alaba qutlug' bo'lsin. Hamma yoqda duv-duv gap. Rahmat, aka. Sizga ham bo'lsin. Rahmat. Seni nimaga chaqirtirganimni bilasanmi? Tabriklaganim turdi. Shunaqa desa ham bo'ladi, lekin boshqa gap bor. Qanaqa gap ekan? Ke, ochiqchasiga gaplashamiz. Men senga xo'roz sotganman. Buni tan olaman. Lekin jahl ustida sotganman. Xo'rozni o'zimga qaytarib bersang, albatta tekinga emas, aytgan pulingni beraman. Aka, sizdan xo'rozni olganimda qanaqa ahvoldaligini o'zingiz yaxshi bilasiz. Ey, menga qara, maqsadga o't. Maqsadga o'tadigan bo'lsak, xulas xo'roz sotilmaydi. Sotmayman. Sotilmaydigan narsaning o'zi bormi? Hech ham sotilmaydigan narsa katta pulga sotiladi. Lekin menda ikkita narsa sotilmaydi. Nima ekan o'sha ikkita narsa? Birinchisi yigitlik g'ururim, ikkinchisi xo'roz. Vijdonchi vijdon. Vijdoning sotilar ekanda. Ikkita parandani urushtirib qo'yib, mayib majruh qilib, birini tumshug'ini sindirib, ikkinchisini ko'zini ko'r qilib, qora qonga belab, buni orqasidan momoyingni daromad qilish vijdonli odamning ishi emas. Aksincha, siz bilan bizda vijdonimiz allaqachon sotilib ketgan, aka. Bizda vijdon nima qilsin? Sen men o'ylaganchalik og'saramas ekansan. Yuragingga qo'yil. Kuyuk, sherikchilikka ish qilamiz. Men bilan ishlaysanmi? Qanaqa ish? Zo'r ish qilamiz. Meni aytganimni qilsang, oshig'ing olchi bo'ladi. Changalingda sho'rva qaynaydi. Men aytgan narxga ko'nganingga qoyilman. Bu deyman, tovuqni yaxshisi kelib qoldimi deyman qo'lingga. Yomon emas, har holda chidasa bo'ladi. O'yinni oxirida o'zing chidasang bo'ldi. Eng asosiysi shu. 100% xotirjam bo'laver. Pulni olib keldingmi? Bunisiga 200% xotirjam bo'l.
yashashding balanku. Qani, ishongan to'g'ingizni ko'raylik-chi. Iskandar, xo'roz otki. Shangan to'g'ingiz shumi? Bor yo'g'i shu. Nima qilamiz? Bu to'g'qa o'yin. O'yin bo'lsa o'yinda. Bo'pt menga. O'yinni oldin ovqat berganmisanlar? Hammasi yaxshi, bo'ynini ko'taradi. Nariga xo'roz zukkartaga og'irlik qilyapti. Shashding balandligidan bir balosi bor degandim, lekin senga uncha muncha xo'roz ro'para qilib bo'lmasligini yaxshi bilaman-da. Bu safar haqiqiy baloni ro'para qilding. Bunaqa zo'r zotni qayerdan olding? Jo'raka, men ketdim. Tezroq borib xo'rozning yuzini yuvishim kerak. Bo'lmasa ertaga cheshaklab ketadi. Siz bilan ertaga hisoblashamiz. Hali bu xoroz o'zimni xorozim emas degin. Opa tumani, endi sen ham bir odamga o'xshab dam olgin. Ha. Erkakka o'xshab dam olishdim. Bir dam olgin. Xullas kalom, g'alabalaring evaziga seni mukofotlamoqchiman. Bilasanmi, senga nima olib keldim? Yo'q, tuxum yo'q, tuxum emas.
Yong'oq? Yo, yong'oq emas. Xulas qalam bi degan narsa emas. Yuragini ko'p esmaydi. Mana bir ko'rib qo'ychi. Hali. Yalmang kiyov bola. Qale. Ayt, ayt. Qani? Hop. Marhaba kiyov bola. Marhaba. Tuman, qo'y bo'lsin. Baxtli bo'lgin. Xo'jayiningiz bilan gaplashsa bo'ladimi? Bemalol. Gaplashsak gaplashaveramizdi. Xo'sh, qulog'im senda. Gapir. Sen hali ham o'zgarmabsan. O'sha turliligincha qopsan. Tushunmadim, bu nima deganing? Sen hali ham o'zingni kuchingga ishonmaysan. Yana tushunmadim. Bilib turibsan. Yutgan xo'roz o'zingni kimas ekan-u? Sen o'zing xorozingga ishonib rozi bo'lding. Endi senga nima farqi bor? Baribir bo'plading. Amayli. Achimayman. Lekin menda boshqa taklif bor. Pullaringni qaytarib olish uchun boshqa bir xoroz topdingmi? Yo'q. O xorozga bas keladigan xoroz bo'lmasa kerak. Oti nima edi? Bulutmi? Tuman, tuman toy. Ismi ham ajoyib ekan. O'zing qo'yganmisan? Xorozga qaragan bola, sal fanatikroq. Xorozni o'sha yigit bilan gaplashamizdi. O'lsa o'ladiki, lekin xo'rozini sotmaydi. Aytdim-ku, fanatik deb. San qayerdan bilasan? Men urinib ko'rganman, foydasi yo'q, juda ham qaysar. Unda nima qilamiz? Xo'rozni men bilan gaplashasan. O'zing aytding-ku, sotmaydi deb. Senga buni nima farqi bor? Xo'roz qo'lingga tegsa bo'ldimi? Narxini kelishsak bo'ldi. Uyoq bilan ishing bo'lmasin. Aytdim-a, tullaysan deb. Ha, yaxshi. Nech pul so'raysan? Men o'zimga 5000 ko'kaga sotmadi. Uyog'ini o'zing bilaver. Ha, yaxshi. Men 10000 beraman. Tulaklikda mendan qolishmaysan. Bilasan-ku xo'roz 10000 emasligini. Nech pul so'ramoqchisan? Qadrdonligimiz hurmati, sen 20000 beraver. Ja, qadrdonlarni ham joyiga qo'yib yubordingiz-ku. Yaxshi. 15000 beraman. Yo'q, oqayni bo'lmaydi. O'zing yaxshi bilasan. Puling o'zing bilan ketadi. Bitta o'yinda chiqarib olasan. Mayli, sen 18ta ber. Kelishdik. Faqat bu ishga meni aralashtirmaysan. Xotirjam bo'l, hammasi yaxshi bo'ladi. Qana asal qizlar qoldik. Tuman uchun. Qani boyvachi. Ish degan mana bundoq bo'pti. Qani tortdik.
Eşitme. Yaxşı. Şef. Alo. Nəbi? Eşitme. Ha. Güleyemez. Ha bakayım. Barda mən. Tez yetib ki. Asalam, işim çıxıb qaldı. Yetəyə görüşəmiz. Gələsiz? Əlbəttə. Yertələb Mömin boy biz nəyə gələn ekan? Nəyə gələn ekan? Ağayının gəyid. İki dona oşa xorazın tuxumdan versin deydi. Sən nə dedin? Nə dedim? Keksa odam bo'lsa, ha, yaxshi. So'rab ko'raman dedim. Esingdami, bolaligimizda Mo'min boboyni tovuqpar xo'rozi bo'lardi. Ha? Ha, esimda, it yeb ketganmidi? Ha. O'sha xo'rozini tuxumidan 2 dona so'raganimizda, xo'rozvoz odam zot bermaydi, deb bermagan, esingdami? Ha, esimda. İtiyip ketken de rasa kursan bu geldik. Yakşı. Çalını koyun isimmesin. Biz okuyan işini kıbeyimiz. Üydeki haşakit oğulların tukumudan iki tane apçıkı bir var. Bir kursan bulsun. Ota qadrdonim uylari bu. Assalomu alaykum boqijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Omonmisiz? O'rtog'ingmi? Ha, do'stim. O'rtog'im. Qani ichkariga kirchi? Yo, rahmat. Rahmat. Ko'p. Yo, rahmat. O'tib ketayotgan edim. Bir kişi bir kuru ötey dedim sizi. Üyge borgen eken siz. Bana sorab. Çünkü bir kuru ötey nime gap, nime sözdüb. Üyünge borgenimiz sababı... Kanı oturçu. Hop hop. Ke Şükrat. Yakşılıyım olsun. Allah'a akbar. Seni yoklaşımı bu ayısı... Bana bu kiyingi payette... Kılıyatken hünerlerin menge makulmaz. Ne ben ayıt yapsız, kaysi hünarlarım? Goya düşünmedin. Ha bu horoz uruşturuşuyla ayıt ama. Men otayım bilen kanaka kadırdanlıgım senge malum. Şunun için bu gapları gapirishga hakkım var. Lekin bilip koy bu işlerini ahırı vay. Bunu akıbeti yakşilikle abarmaydı. Ha uzun uylap kurgin. İki de horoz uruşturuptu. Kanat sınadı, tumşuğu sınadı, ayağı sınadı. İlk kelesiyem Kudayı nalakladı. Ey Kudayım bir tuzgulak adam var mı bizi kutkaradigen? Bu azablardandı. Tasavvur kıl yapsam mı? Beni bir tanışım bulardı. Horozu yutkızıp koygen de şunu tepip yürüp öldürüp koygen. Ahırı uzayam tavukku okşap kıykırıp kıykırıp alamdan uttu. Şundan kulası çıkar bolam. Ahırı yakşilik bilen tügemeydi. Ha kola ursa iyili halkı içi de kan da yürüsen horozboz bölüm. Bu bozboz işleri ahırı haması voy. Gapınge kapı bulasam mı uzun bilesem. Lekin faydayını gapır yapma. Sen ben doğru düşün. Hı hı. Yap, yap. Düşün değil mi? Hı. Hey. Bopdi, işin zarur bo'lsa mayli, bor, omon bo'l. Alloh. Shunaqa bolam? Mayli bo'lsin aka, salomat bo'ling. Yaxshi borgin. Top. Mayli aka. Ha. Nol. Ya, kerak emas. Rosa yetarli bo'ldi. Qayerga boramiz? Ya, kutmaganimdan. Bozorga borib narsa olish kerak. Bozorda nima qilamiz?
katta xolangga er olamiz. Nima olardik? Xo'rozga go'sh olish kerak. Go'sh? Gap yo'q. Jim tura olmaysan, ha? Ularni kursga qo'yganmisan? Hammasidan xabar bor. Senlarga ishonganim uchun bu ishni senlarga topshiryapman. Xotirjam bo'ling, birodar. Biz xomish qilmaymiz. Uchovingga 1000 beraman. Qanday bo'lishasizlar, o'zingizlar bilasizlar. Bu tamamını o'zimiz kelishib olamiz. Senlarga hozircha 500 berim. İşni bajargandan keyin qolgan 500 ni olasan deb. Biz sizga ishonamiz, aka. Men senlarga 1000 beryapman. Agar ishni qovun qilsalaring 1000 ta zarba olasan. Meni bilasanlar, ha? Yaxshi niyat qiling, bratan. Senlarga 2 kun muhlat. Bularni pulini berib. Yaxshi. Yana bir marta tushuntirib qo'y. Xo'rozni patiyan to'kilmasin. Aytganingizdek bo'ladi. To'lishguncha. O'zing hammasidan ko'z quloq bo'lib tur. Xo'sh, yigitlar. Ishni boshlaymiz. Soatga qara. 10:03. Xullas. 10 minut ichida hamma ishni bajarib chiqib ketishimiz kerak. Ish qilib uyg'onib qolmasmikan? Qaysi ahmoq soat 2 da uyg'oq bo'ladi. Sen mashinada o'tirib turasan. Biror narsa sezsang, hushda chalasan. Biz Ilhom bilan ikkovimiz tushamiz. Ketdik. Thank you.
Qoy. Ay, boshim. Skenderaka nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Skenderaka! Skenderaka, oyijon, ko'zing soching. Tezroq hayda. Xudo urushtirmagin, ularning ham joni bor. Xudoning g'azabi keladi. Lekin bilib qo'y, bu ishlarning oxiri voy. Qani oldik? Oldik. Yaxshi ketsin. Kim bo'ldi yarim kechada bezovta qilayotgan? To'r qarachi. Ish tinchlik yo'q ekanda. Qani olchi. Kim u? Hozir, hozir. Senlarmiding? Kirlaring. Yigitlar, xorozni olib kelishibdi. Gap yo'q sizlarga. Qani? Qoyil qoldi. Tuman, yana egangga qaytibsan-u. Hammasi toza bo'ldimi? Shunaqa desa ham bo'laveradi. Nima deganing, shunaqa desa ham bo'laveradi. Xorozni olib endi chiqib ketayotganimizda egasi uyg'onib qolsa bo'ladimi? Nima qildinglar? Ozgina kuchda chiqa to'g'ri keldi. Ish qilib tanib qolmadimi? Tanimadi. Bu boshlar bekarga yorilmagan aka. Tirikmi? Tirik bo'lsa kerak. Nima qildilaring o'zi? Ilojisi bo'lmadi. Boshiga temir bilan urishga to'g'ri keldi. Rasvo qilsanlar. 5-6 kun ko'zga ko'rmay turinglar. Olib chiq, kuzatib qo'y. Bir tiyin ham bermayman. Tuman. Obba tumani, shunaqa ishlar bo'ldi degan. Xo'jayiningni xafa qilishibdi-da galvarslar. Mayli, xafa bo'lma. Tuzi bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi. Qovog'ingni och, jonivor. Bilaman, meni yoqtirmaysan. O'shandagi ishim uchun. Lekin o'zing majbur qilgansan. Yoki men noto'g'ri gapiryapmanmi? Nega mendaligingda shu ishlarni qilmading? O'sha fanatikingdan yaxshiroq qaradim senga. Senga toza ovqatlar berib boqdim-ku. Parvarish qildim. Noto'g'ri gapiryapmanmi? Gapir, tuman. Bilaman, meni yomon ko'rasan. Doktor, bolam yaxshimi?
ahval yaxshimi? Xavotir olmang onaxon. Ahvoli ancha durust. Hayrat. Faqat nima faqat? Mundoq tushuntirib biroq gapirsangiz-chi, nima bo'ldi, tinchlikmi? Orqa miyasiga qattiq shikast yetgan. Nima? Ko'z faoliyatini mayda asab tomirlariga ham ziyon yetgan. Voy bo'lmasam. Ko'z ko'rish faoliyatiga ta'sir qilmasa bo'ldi. Voy o'lay. Voy shirginam qursin. Ana shunisi xavotirliroq bo'lyapti. Xudoyim, bolamni o'zing asragin. Lekin o'zining holati yaxshi. Xavotirlanmasa ham bo'ladi. Voy, endi nima qilaman? Shirginam qursin. Sultan Mahmudovich, sizni zudlik bilan chaqirishyapti. Nima gap? Ikki ko'zi jarohatlangan og'ir bemor olib kelishibdi. Yaxshi. Onaxon, siz xavotir olmang. Undan ko'ra farzandingizni duo qiling. Rahmat, Botir. Voy, shir qursin. Endi nima qilaman? Ey Parvardigor, ey Xudoyim, bolamni o'zing asragin. Ojiz bo'lib qolishdan o'zing asragin, Xudoyim. Men chidolmayman, chidolmayman. O'zingdan boshqa mehribonim yo'q. Xudoga shukr, Iskandar aka. Xudoga ming qatla shukr, yaxshi bo'lib qoldingiz. Axir, men sizsiz nima qilgan bo'lardim, Iskandar aka? Men xavotir olma. Hammasi o'tib ketdi, yaxshiman. Sen endi uyga bor. Onamga kereksan, onalar yolg'izlar. Uyga kereksan, bor. Bormayman uyga, shu yerda siz bilan qolaman. Ye, bu kravat bir kishilik bo'lsa, ikkalamizni ko'tara olmaydi. Qo'ying, Iskandar aka. Shu yerda ham hazil qilasiz-a? Va. Uyga bor endi, uyga bor. Mendan xavotirlanma, yaxshiman. Assalomu alaykum, qishloq mehnatkashlari. Iya, assalomu alaykum, keling Shuhrat aka. Alaysizlar? Shuhrat aka. Qanday? Yaxshi kelib qoldingiz, xavotir olib o'tirgandim. Nega? Ularni tashab keta olmasdan o'zlari. Ha, bemalol borib ishni qilavering, kelin. Mana biz keldik, o'zimiz suhbatlashib o'tiramiz. Bor. Bo'lmasa, Iskandar aka, sizni kechki payt aytgan ovqatingizni qilib kelaman. Ha. Men boray. Ha, bora qol. Obbo azamat ey. Omading bor ekan seni. Ha. Nimasini aytasan? Qo'shni palatada kim yotganini bilasanmi? Kim yotibdi? Jo'ra. Jo'ra? Jo'raga nima qilibdi? Vrachlar ikkala ko'zini olib tashlashibdi. Aytishlaricha, Jo'raning ikkala ko'zini xo'roz deb fikr qilganimish. Xo'roz? Qaysi xo'roz demaysanmi? Qaysi? O'zimizni tumanimizda. Tuman? Demak, mana bu ishlar Jo'rani ishlari ekanda. Ha. O'zim ham gumon qilib turuvdim. Jo'raga bundan ortiq jazo bo'lmasa kerak. Qo'y, sen bularni o'ylama. O'zingni sog'ayib ketishingni o'yla. Tezroq tuzalib chiqib ket. Tumanning o'zi qayerda ekan? Buni ham o'ylama. Xo'rozning ishonchli joyida. Ko'rdingmi? Senga ham dars bo'lsin. Kelyaptimi? Hanasi orqada qolib ketdi-ku. Bo'ldi, xavot. Qo'ysang-chi. Jo'ra
akani senda gapi bor ekan. Sizlar chiqib turaveringlar. Hozir chiqib boraman. Hozir ayjon, hozir. Tezroq chiqqin bolam. Nega chaqirganimni bilasanmi? Yo'q. Seni bu ahvolga tushishingga men sababchiman. Balki bunday ahvolga tushmaganimda senga gapirib o'tirmas edim. Men o'zimni yaxshi bilaman. Endi qo'limdan hech narsa kelmaydi. Men senga maslahat bermoqchiman, nasihat emas. Xohlasang eshit, xohlamasang eshitma. Men adashgan ekanman. Ko'r bo'lganimga ancha bo'lgan ekan. Qanchadan qancha parrandalarni nobud qildim, mayib qildim. Oqibatini o'ylamabman. Menga gapirgan odamlarni yomon ko'ribman. Mana endi ahvolimni ko'rib turibsan. Yo'q, yo'q. Bu yerda xorozning aybi yo'q. Meni Xudo jazoimni berdi. Senga gapim uka. Mendan o'rnak olgin. Meni mana bu holatim senga dars bo'lsin deyman. Shuncha Xudoning g'azabini keltirgan ishlar qildim. Endi bir marta bo'lsa ham Xudoga yoqadigan ish qilay deyman. Senda hali imkoniyat bor. Yig'ishtir bu ishlarni uka. Yig'ishtir. Aytadigan gaplarim shu edi. Endi bora qol. Gaplarimni esingdan chiqarmagin tuman. Odamlar tarafga bor yurma. Ularni qo'liga tushsang, yana o'z holinga qo'yishmaydi. Xullas kalom tuman. Shu yerda endi sen bilan xayrlashamiz. Seni qiynagan bo'lsam, joningga azor bergan bo'lsam, mendan xafa bo'lmang. Meni yolg'iz tashlab ketyapti deb o'ylayotgan bo'lsang kerak, Shuhrat. Senga havasim kelyapti tuman. Mana bu murabbo bizdan senga sovg'a. Endi buni ehtiyot qilasiz tumanjon, baxtli bo'linglar. Xullas kalom. O'zingizlarda ko'payinglar. Rostdan ham havasim kelyapti menga. Mana bora qoling. Shuhrat, ket. Ketdik. Yaxshi qolinglar. Yoshlarni o'zini holiga qo'ysangchi.